Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm Obzor kanali. Xazarasp yem xashak bozorining hozir badalari, somonlari ko'rsatib o'tamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun sen aytadigan bo'lsak, 31 may, haftaning bozor kuni, 2026 yil. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mehnatimiz kadrlar video birdan like bosib, video roligi bemalol ko'raverasizlar. Men sizga yaxshi kayfiyat tilayman. Shundan boshlab beramiz. Necha dedingiz buni? 3000 so'm. 3000 so'm. 3000 so'm ekan yana bir kundasi 3000 so'm yana. Ajoyib gullagan ekan bu, ajoyib yana. Dastlabki xizmatlari bor ekan. Kelishadigan yerim bor. Dastlabki bo'lsa 3, bu yerdan ikkisi tushib beramiz. Tushib berasiz. Ayting nomeringizni. Nomer 33 Tamam. 698 05 08. Xazarasp bo'ylab dastlabki bo'ladi axir. Bo'ladi. Telefon uradilar, kelishaverasizlar yani. Ha. Hang. Ha. Yana telefonlashaverasizlar yana. Izi bor ekan yana. Bele. Ko'p odam so'raydi buni pullarini. So'rasalar bor. Bor. Kipem bor, bom bor. Nesi Kipi yo'q. necha so'm buning? Kip 32 dan 40 adam. Razmeri bor kiping. Ha. Birliki bor, 60liki bor. Qirg'iz kip apparatda chiqqan bo'lsa necha so'm u? Qirg'iz kimda chiqqan arzon. Arzonmi? Ha. Ha. O'zimiz keyin zakon yana 1 metr. Ha, telefon To'xtatibmiz, havo kelishamiz. Bo'ldi, tamom. Telefonlashib olaverasizlar yana bobo bilan. Necha so'm bu? Assalomu alaykum. 3,5 ming so'm ekan bu yana. 3,5 ming so'm kultasi, bulam gullagan ekan ajoyib. Yana. Ayting nomeringizni. Telefon nomeringizni. Kerakmi o'zi? Bor ekan shu yana. Yaxshi. Ko'talangan bor ekan bu yerda 15 ming so'm ekan, katta kulta ekan bu yana. 15 ming so'm. Mana, yo'rimda. 15 ming so'm aytilib turibdi ekan. Necha berib tursalar buni? Faqat kelishamiz. Ko'p barakasi. Shu bor, ha? Ayting nomeringizni. Şeyden 88'den Ha. 623 84. Telefonlasa bo'laverasizlar. Xazarasp bo'lib dastlabki bo'ladi. Dastlabki bo'ladi ekan. Necha so'm ekan? 120 ming so'm. Bir xoltasimi? Hava. Qimmatlab turibdi. Rost, o'zi 120 bu qachondan? O'zi 120, ha? Hava. Ha, o'zi 120 ming so'm ekan. Kilosi necha kilo chiqadi buni? Kilosi 30 kilo chiqar. 30 kilo chiqadi ekan bu. Ha, o'lchanmagan ekan, 30 kilo chiqib boradi ekan. Ikki marta chiqqan ekan. Ha. Suvoq ham ketaveradi, ha? Hava suvoq o'zi. Mina. Meyvalar. Mol ham, bo'ladi, suvoq ham. Mol ham, suvoq ham. Nomerlar 88lik Hava. 791 0490 yana bir nomer bor. Hava. 94lik 312 70 32. Mina. Telefonlashib olaverasizlar. Kelib 1 million 600 1 million 700 yaxshisi. Yaxshisi. Hava, yaxshisi mala bo'ladi, oppoq samon. Molliq necha so'm, suvoqliq necha so'm? Suvoqlik 2,5 million. 2,5, ha? Setkali pres. 2000 kvadrat aytadi. 2000 kvadratga yetadi ekan u. Hava. Ha, nomerlar aytdik axir. Hava, hava. Sog'liq somon ekan. Suvog'i ketami bu? Suvog'i necha so'm? 1 milyon 200 yaptım. 1 million 200 aytib turibdi ekan buni yana. Hamma yeri shundaymi buni? Yo bir qaptoli shunday, boshqa yeri chuvalash emasmi? Hemmeni barıp bir yandan düşürüp ben kaytarıp veririm. Nemka olsa qaytadi. Kaytarıp veririm. Biterincha buni. İşte Edirse kayıp geçti veren. Edirsan qarab. Ayt nomeringni. 94'te Ha. 3 tane 0 97 07. Buğday somon ham bormi? Bor, buğday Setkali pres necha so'm? Setkeli suallık 2,5 milyon, mallık 1,5 milyon. Kelishtirib olib berasan axir. Barıp dastak geldi Olib beradigan. Xazarasp bo'ylab. Kazası böyle. Bo'ldi, tamom. Navon somoni? Elanga somon, gumbuk, do'cha degan, ha? Puli 13 ming so'm ekan, qarang mana. Jo'rami ichine javobmi? Cho'lash emasmi? Qaptollari guyuk bo'lib, Qarasida qaytarib beradi. Qaytarib beraveradilar yana. Tamom. Necha kip sig'adi? 70. 70 kip sig'adi ekan yana. 13 ming so'mdan 13 ming so'm ekan yana. Yekan ham bor jo'ra. Yekan ham bor ekan. Yekan ham bor, qo'sha ham bor, to'pon ham bor. Olaman. Havo. Apparatlarimiz dastlabki ichida jo'ra. Qo'sha necha so'm? Qo'sha poyani 5 tadan part beramiz. Damolli Damolli, damollsizmi? Damolli. Yegan necha so'm? Yekani nerda part beramiz? 7 mingdan. 7 mingdanmi? Ha. 6 dan bo'ladimi? Siz obunachilar bo'lsa 6 mingdan part beramiz. Bitadi, ha? Ha. Ayt nomeringni. 93 dan 752 67 37. Xazarasp bo'ylab dastlabki xizmatlari bor. Ha. Telefonlashib olaverasizlar yana. Go'ngik do'cha inson yediraman desangiz ham mollansa. Olib beraverasizlar yana. To'pon ham aytdingizmi? To'pon, ko'cha qo'ya, ekan, Havo, somon. davo. Bug'doy somon ham bor. 10 so'm. 10 so'mdan qo'yib beramiz. 10 ming so'm. Ha. Kipi. Ha. Kipi 10 ming so'm ekan bug'doy somon. Shitira tilib urasizlar, shanka partpashidi yana. Tamam. Kepaklar ham ko'rsatib o'tamiz endi. Kepak necha so'm bo'ldi yenga? Kepek bir ur, 5200 berarmiz. Bilmadik. Peki. 90 92. 92 ming so'm. Buni 170, 190. Lekin bu ishon bir kepek bir Necha kilolik bu? Ne? Bir kepak bir novu. 40 kilolikda. 40 kilolik ekan. yana. 40 kilo 45 kilo. E bularning pulini aytib bering. 160 2000 bular apa 4,5. 4,5 ming so'm ekan. Ushoq necha so'm? 2800. 2800 so'm ekan. Bu ne yana bu? Bular 240. 240 ming so'm ekan. Bu nima edi bu? Shurot necha so'm shurot? Burada 215. E bu ne? Bular 230. 230 ming so'm ekan. Rap shurot kilosi necha so'm buning? 40 kilosi 230 ming so'm ekan buning. Bular nechadan ketibdi? 6800 so'm so'm. Alaykum assalom, hormanglar. 6800 so'mdan ketib turibdi ekan bu. Nerki bu? 50 kalaniki. 50 kalaniki. Urganch nafis necha so'm? 7200 so'm berdi. 7200 so'mdan. Ha. 275 ekan. 7200 so'm ekan bu. Aytinglar nomerlarni. 97'de 211 83 80. Kilo bulashib olaversin. Dastavka. Tonlar dastavka bor. Hava, ular ham ko'rsatdik. Telefonlashib olaverasizlar, hammasidan bor bularda yana. Solon ham ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Bozor oya, yaxshimisiz? Hormanglar. Birga bo'lsin. Shukur. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Hormang. Qanchadan bo'ldi endi? Nega arzonladimi, qimmatladimi? Bir 2 oy bo'ldi ko'rsatmadik. 700 so'mga tushdi uka. 1700 so'm. Hava 1900 2000 edi. Hava Tonna mashina bilan odam bo'lsa 1600 so'mdan tashlab. 1600 dan. Namuniki bu? Bu lazer bu. Lazer keng. Hava Lazer. ina Elengi shag'i bu ina. Bu boshqa server qiladiganmi? Bak bu. Oq ekan Bu ataq bak bu ina. Buncha so'm? Bam 1700 so'm. 1700. Xaltadan Kroqmal ha? Xaltadan borsa 1700 so'mdan boradi. Ha. 1700 so'mdan xaltadan 5 kilo. Ha. Navol bo'lsa 1600 so'mdan boradi. 1600 dan. To'g'ri bir chekka o'tkazib qo'yaradi, tamam. Ha, do'kiladi o'zi olib qo'yaveradi. Hava, Basib. taraziga garantiya 100%. Ha. Avtotest o'lchab kamera olib boriladi. Bo'ldi, tamam. Ayting nomeringizni. 97 bilan 090 05 85. Telefonlashib olaverasizlar. Mashina bersalar yana kelishiladi. Uyga mashin bilan borsangizlar, o'zingizda uloq bo'lsa, Yana kelishinadi, yana kelishinadi. Ustunda. Ustunda kelishiladi. Ustunda. Bo'ldi, tamam yana. Berajak mashina kelsak, dastakchasi berib. Gaz puli berib minadi axir. Rasxodi bor. Rasxodi bor. Bolalarning ish xizmat haqqisi bor. Ha. Telefonlashib olaverasizlar. Xaltalı boradi echkina. Ha, tamam, ketdi. 500 kilomda tondan 10 tondan farqi yo'q. Olib ketaveradi. 24 soat ishlaydi telefon. 24 soat. Ha. Yine dastakchiga turibdi ne? Bir Qalsan olib turibdi yani. 100 kilo. Bu yandan kelib turibdi 500 yani. kilo yine. Ha. Hammasi dastakchi. Yo'lda tamam. Telefonlashib olaverasizlar. Yangilik bozorda, yangilik. Yusufboy do'stim kelibdi bozor aynan. Ina, xoltalarim ketaytirib beribdi meni. Ina, necha kilo chiqadi bu? 70 kilo. Ha. Salom da bering axi. Ey, shahid keldi, shahid. Ina. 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 Geldik indi yine. Pişt de bering abi, ish qilib bering axi bir. Ey. Bir ey, mana bir nashta. Yo'q, o'tiraversin. Yine gelin. Ina. Yusufboy yaxshimi? Sog'lar yaxshimi? Hormanglar. Ishga. Shahiddan keldim Ina. Ha, bor ekan bola yer yuzunda ina. Yer yuzunda. Ina. Nereye gitmediniz be? Amerika'ya gitmediniz mi? Ya Kitay'a gitmediniz mi? Bormisiz? Молодец. Borlansa ishga. Gelin bir yere gelin. Qana Yusufboy do'stim bilan ichidan bo'ldi endi bular. Yollardan iş var. Şalını, kepek. Nukiski, havo. Şimdi uşaqlı narsa. Ushoqi bor ekan. Ajoyib. Havo. Bozorda hozir 1700, 1600 ham aytib turibdilar. 1800 dan ham har vaqtdan quloq eshitilib ketadi. Sizlarda ne gap bo'lib turibdi? Bu toza yangilik bilan qaytdingiz sama bozorga. Yangilik, Xudo xohlasa, birinchi reysni 1500 qo'yib berdik. 1500 so'mdan. 1500. 1500 so'mdan qo'yib beribdilar yana. 1700, 1600 ham deb o'tirmiz. Ina. Tekis. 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 Dastlabkisi ichinde. Dastlabkisi ichinde. Aynan. Dastlabkisi ichinde. Xorazm Dastlabki. bo'ylab olib boriladi. Xorazm bo'ylab 1,5 tonna. eng kami 1,5 Eng ton. kami 1,5 tonna aryani ketaveradi. Viloyatlarga ketadigan olsa necha oladi? Vallahi kelishadi. Kelishinglarda. Aytinglar nomerlarni. 99'luk 026 0042 99'luk 571 86 26 telefon aytaversizlar. 24 7 mi? Ina, tamam. Telefon olaverasizlar. Yaxshi. Yaxshi. Makka tushirib o'tamiz bir yana. Nechadan bo'ldi Qizil bu? Makka 4700 berib turibmiz. 4700 so'm uchi bormi ko'k makkani ekmak ye dedilar. Ina, ina uchi. Ina, Jigar aniq o'zi ha. ina uchi. Jigar Necha berib tursiz makka? Makka 4700, 4600 4600 aytib beraman. 4600 aytib beradi ekanlar. Go'karadan jigarlayna. Yo'q. 8,5 berib turman. Aniq o'zi. Go'ja bo'ladimi bu? Go'ja местный o'zi. Ina, bug'doy necha pul oldi? Bug'doy bular 3300 berib turibmiz, toza bug'doy. 3300 qora jigari ne? Qora jigar 7000 so'm. 7000 so'm ekan yana qora jigari. Shurotlar necha so'm? Ha, 6000 so'm ekan. Kebak necha berdingiz? Kebakmi? Ha. 93 berib turibmiz. 93 000 so'm. Yana. Nerki u? Bu nenki Oqqo'rg'on. Oqqo'rg'on ekan yana. Bu bug'doy necha berdingiz? Bug'doy cho'na bug'doy 3900 berib turibmiz. 3900. Tozalar kelmadi, axir, chiqmadi. Toza bor qani aytdim Bor. 3300 berib. He, toza bor ekan yana 3300 so'm ekan. Toza 2026niki ekan bu yana bug'doy. 4700. Güzel. Tak, arpa necha so'm? Arpa 4,5. Arpa 4,5 ming so'm ekan yana. 4,5 ming so'm arpa. Sen solib beraman. Vitaminlar boylar. Vitaminlar. Vitaminlari ina. Kokras yarmi necha so'm? Konkurs yarmi xoltaga 4800, kiloga 5000. Ushoq necha so'm? Ushoq 2800 so'm, 2700 so'm. 2800 so'm, 2700 so'm, ina bular 2700 so'm ekan bu yana. Lazering drabilkasidan bu. 60 kilosi 50 pul bor, 50 beraman bo'ladimi? 50lik, 50lik beraman. Nomer berasizmi? Nomer. 6 kilosi 33 611 77 82. Ishtirlar telefon Bo'ldi. Dastlabki xizmatlari bo'ladi, kelishingga holda. Yana. Savdolarimiz bor. Ertaga sentrda. Yana. Telefonlashib olaverasizlar, bo'lmasa shuning bilan video syomka qilamiz. Yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, hamma chorvasini barakat bersin, sog' salomat turinglar. Ko'p odam tushirmaysan, ko'rsatmaysan deb telefon dedilar. Shu insonlarga aytadigan gapimdan kommentariyaga chiroyli fikringizni yozib qoldiringlar. Like bosib qo'yinglar, hurmatli kuzatuvchilar. Ish ko'p bo'lib turibdi hozir, to'g'risi ham ish tim ko'p bo'lib turibdi. Allohumma behisob shukur. Shu vaqt ajratib, shu syomkamizni manfaatimiz tegsin yurtdoshlarga deb qilib turibmizdan shuni videomizni like bosib, kommentariya yozib qo'yishni unutmanglar. Sog' salomat bo'linglar, hamma chorvasini barakat bersin, omon bo'linglar.